Pervin Achalga birovli o'qishga kelganmiz. Xodimlarni 2 oyga, noyabr oyigacha paxtaga olib ketyapti. Majburlab. Oylikda 800 ming so'mdan ovqatga bosib qolgan, malaka oshirish deb aldab olib kelib, paxtaga olib ketyapti mana. Hammani oilasi bor. Bu qaranglar, kim kemadi? Ichki ishlar organlari xodimlari, faqat ish ishlayapti. To'liq qolgan yo'q biroq. Yo'q. Keldi.